Audio Jungle. Assalomu alaykum do'stlar, siz bilan Kartinka.uz kanali. Bizning bugungi sayohatimiz kunchiqar o'lka Yaponiya tomonlarga bo'ladi. Ushbu mamlakatning boshqa davlatlardan farqi qanday ekanligini parvoz uchun samolyotga chiqqan paytning o'zidayoq bilish mumkin. Bu yerdagi hayot shunchalar sokinki, hech qachon nazorat ostidan chiqmaydi. Yaponiya 7000 oroldan iborat bo'lgan Yapon arxipelagida joylashgan. Uning eng yirik 4 oroli Honsyu, Hokkaydo, Kyushu va Shikaku sanaladi. Yaponiyada nam harorat va dengiz muhiti hukmron. Hokkaydo oroli esa bundan mustasnodir. Bu yilning qishlari sovuq, yoz esa issiq bo'ladi. Yaponiya landshafti asosan tog'li hududlardan iborat. Bu yerdagi o'rmonlar mamlakatning 60% hududini qoplab olgan. Yaponiya seysmik faol zonada joylashgan bo'lib, o'lkada zilzilalar juda ham ko'p sodir bo'ladi. Mamlakat hududida 200 ta vulqon joylashgan, ulardan 40 tasi esa faol harakatda. Yaponiya hudud jihatidan unchalik ham katta emas, ammo aholisi zichligi juda yuqori. Bu yerdagi har bir kvadrat kilometr hududga 336 tadan odam to'g'ri keladi. Rossiyada bu ko'rsatkich 8,5 tani tashkil etadi. Yaponlarning aksariyat qismi shaharlarda hayot kechiradilar. Bu yerdagi yirik shaharlar yetakchisi Tokio bo'lib, u mamlakat poytaxti va Yaponiyaning eng yirik shahridir. Tokioda zamonaviy hayot an'analar bilan uyg'unlashgan. Hududda osmono'par binolardan tortib, milliy va qadimiy ibodatxonalarni ham ko'rish mumkin. Tokio shahar chekkasidagi hududlar bilan qo'shib hisoblaganda dunyodagi eng katta aglomeratsiya hisoblanadi. Bu yerda 37 million nafar inson yashaydi. Yokohama Yaponiyaning yirik port shahri. Uning mashhur timsollaridan biri esa Landmore Tower binosi sanaladi. Ushbu inshoot balandligi 296 metrga teng. Minatomirai tumani esa shaharning futuristik ko'rinishini ochib beradi. Osaka mamlakatning yirik port shahri, ish va biznes markazi. U o'zining zamonaviy arxitekturasi, tungi hayot tarzi va ajoyib ko'cha taomlari bilan dong taratgan. Sapporo Shimoliy orol Hokkaydoning poytaxti sanaladi. U hududdagi chang'i kurortlari, pivo ichimligi va dam olish maskanlari bilan don taratgan. Bu yerda har yili qor festivali bo'lib o'tadi. Unga dunyoning turli burchaklaridan 2 millionga yaqin inson tashrif buyuradi. Yaponiyada jamoat transporti juda tez va samarali ishlaydi. Shu jumladan tramvaylar liniyasi ham. Shaharlar esa poyezdlar, dengiz hamda aviatransportlar bilan bog'langan. Ish kunlarida odamlar jamoat transportlari yoki velosipedlar yordamida harakatlanishni afzal biladilar. Chunki ishxonaga qadar shaxsiy mashinada yetib olish juda qiyin. Oqibatda shaharda katta tirbandliklar hosil bo'lmaydi. Bu yerda temir yo'l xizmati juda yaxshi rivojlangan. Zamonaviy Yaponiyaning timsollaridan biri esa tezyurar poyezdlar hisoblanadi. Ulardan eng tezkori Shinkansen bo'lib, vositaning maksimal tezligi soatiga 320 kilometrni tashkil qiladi. Bundan tashqari Yaponiyada magnit yostiqli tezyurar poyezdlar tizimi ham ishlab chiqilmoqda. U 2015-yilda sinov maydonlarida vosita mutlaq rekord o'rnatgancha soatiga 603 km tezlik bilan harakat qilishga erishdi. Bu yerdagi jamoat transportlarida mobil telefon orqali gaplashish taqiqlangan. Bu atrofdagilarga xalal berish bilan teng sanaladi. Mamlakat yo'llari juda ham tekis, tushunarli belgilar va yozuvlarga ega. Ularning barchasi ingliz tilida ham keltirib o'tilgan. Bu yerdagi mashinalar chap tomonda harakat qilishadi. Magistrallardagi tezlik chegarasi soatiga 100 km. Tan olish kerakki,
sport kardagi poyga uchun kamroq ko'rsatkich. Yaponiya yer osti tunnellarining uzunligi bo'yicha Xitoydan keyingi ikkinchi o'rinda turadi. Ularning uzunligi 4000 kilometrni tashkil qiladi. Yaponiyadagi mashinalar bilan ta'minlanganlik darajasi juda yuqori. Bundan tashqari, o'lka avtomobilsozlik sohasida dunyoda Xitoy va AQShdan keyingi 3-o'rinni egallaydi. U Honda, Nissan, Suzuki, Mazda kabi avtobrendlar vatani hamdir. Yaponiyada Kei Car deya ataluvchi yengil avtomobillar kategoriyasi ham bor. Ular sariq rang va belgilar bilan ajratib qo'yiladi. Aslida ularni tashqi ko'rinishiga qarab ham osongina ajratib olish mumkin. Sababi bu turdagi mashinalarning barchasi kichkina, biroq yoqimli dizaynga ega bo'ladi. Ularning haydovchilariga esa sug'urta soliqlari uchun imtiyozlar beriladi. Bu yerda benzin ham, mashina turargohlari ham juda qimmat. O'lkada sport juda yaxshi rivojlangan. Ular o'zlarining karate va sumo jangi sport turlari bilan juda faxrlanishadi. Zamonaviy yaponlar esa beysbol, futbol, golf, avtopoygalar ishqibozi, sunduq yo'llarida Formula 1 bo'yicha avtopoygalarning chempionat bosqichlari tez-tez o'tkazib turiladi. Drift sport turi esa aynan Yaponiyada 1960-yillarda paydo bo'lgan. Iqtisodiyot. Yaponiya yalpi mahsulot darajasi bo'yicha dunyoda AQSh va Xitoydan keyingi 3-o'rinda. Bu yerda energiya zaxiralari ham yetarlicha. Uning asosiy qismi xorijga eksport qilinadi. Yaponiyada yuqori texnologiyalar, texnika va elektronika, shuningdek avtomobilsozlik, kemasozlik, qishloq xo'jaligi haddan tashqari rivojlangan. Yaponiya Canon, Panasonic, Sony, Nikon kabi elektronika brendlarining vatani hamdir. Bu yerdagi ishsizlik darajasining pastligi dunyodagi yetakchi o'rinda. 2016-yillar natijalariga ko'ra, aholining atigi 3%gina ishsizdir. O'rtacha oylik maosh esa $2600 tashkil qiladi. Yaponlar juda mehnatsevar bo'ladilar. Ular yil davomida 10 kungina ta'til olishlari mumkin. Bu yerdagi aksariyat odamlarning bosh maqsadi mehnati yoki firmasining rivojlanishi uchun hissa qo'shish sanaladi. Ular kun kech bo'lsa-da ishga qolib ketishlari, dam olish kunlari ham ishga chiqishlari, ta'til olmay ishlashlari mumkin. Yapon tilida karoshi degan atama allaqachon paydo bo'lgan. Bu ishdagi charchoqdan o'sha yerning o'zidayoq o'lish degan ma'noni anglatadi. Balki Yaponiyaning har bir burchagida high-tech hukmron deb o'ylarsiz. Yo'q, aslida aksariyat ishbilarmonlar hamon shaxsiy usullarda ish ko'radilar. Katta yoshli rahbariyat vakillari esa hech narsani o'zgartirmagan holatda eski usullar bilan ish qilishni afzal biladilar. Turar joy. Yaponiya uylari juda ham qimmat. Misol uchun, Tokioda 1 kvadrat metrli joy narxi $4,5 dan $8 baholanadi. Shu sababli yirik shaharlarda bir xonali uylar haddan tashqari ko'p. Unda kattaligi 10 kvadrat metr keladigan bitta xona va 5 kvadrat metrli oshxona bo'ladi xolos. Ammo bu yerdagi uylarning o'rtacha maydoni yomon emas. Ular aksariyat holatlarda 95 kvadrat metrga teng bo'lishi mumkin. Taqqoslash uchun aytish mumkinki, bu ko'rsatkich Britaniyada 76, Rossiyada esa 60 kvadrat metrga teng. O'lkadagi turar joylar qimmatligiga qaramasdan, bu yerdagi davlat ipotekalari har qanday kishi havasini keltiradi. U yiliga 1,5% ni tashkil qiladi. Qishda yapon kvartiralari juda sovuq bo'ladi. Sababi bu yerda markaziy isitish tizimi mavjud emas. Uydagi issiq suv esa qimmat imkoniyatlardan biridir. Shu sababli odamlar ko'p holatlarda vannadagi suvni kir yuvish uchun qaytadan ishlatishadi. O'lkada kapsula mehmonxonalari juda ko'p. Bu tejamkor mehmonxona turi bo'lib, ularning mijozlari yaponlarning o'zlaridir. Aksariyat holatlarda ular erkak kishilar bo'lishadi. Yapon erkaklari ishdan keyin mast holatda bo'lsa yoki shunchaki yolg'iz qolib dam olishni istasa, shu kabi mehmonxonalarda tunab qolishlari mumkin. Mamlakat mehmonlari bu yerda xorij tili o'ta ommabop emasligini unutmasliklari kerak. Sababi aholining 98% yaponlardir.
Xorijlik odamlar bu yerga o'rganishda anchagina qiynaladilar. Sababi doim e'tibor markazida bo'lishingiz kerak. Mamlakatda 20 yil yashasangiz ham taom yeyish tayoqchalarini ishlata olishingiz uchun sizni maqtab qo'yaveradilar. Yaponiyada an'analarning saqlanib qolishini nimadan deb o'ylaysiz? Avvalo, u geografik jihatdan boshqa mamlakatlardan uzoqda joylashgan. Ikkinchidan, Yaponiyadagi migratsion siyosat juda ham qattiq. Masalan, 2014-yilda bu yerdan siyosiy boshpana so'rab 5000 nafar inson murojaat qilgan bo'lsa, ularning atigi 16 tasigina mamlakat fuqarosi sifatida qabul qilingan. Bu yerda yaxshi ish topishga erishgan taqdiringizda ham hech qachon ularning bir qismiga aylana olmaysiz. Sababi yaponlar uchun xorijliklar butun umr outsider bo'lib qolaveradilar. Tashqi ko'rinish jihatidan yaponlarga o'xshab ketadigan koreyaliklar va xitoylar ham bundan istisno emasdir. Ta'lim. Yaponiyada ta'lim tizimi pulli va shu bilan birga yetarlicha qimmatdir. Raqobat darajasi kuchli. Biror narsaga erishish uchun ko'p shug'ullanish va barchadan yaxshiroq ekanligingizni isbotlashingiz kerak. Bolalar kichik yoshdanoq ota-onalari va o'qituvchilari tomonidan atrofda raqobatchilar ko'p ekanligi va ulardan o'zib ketish kerakligi haqidagi gaplarni eshitib kelishadi. Xizmat. Yaponiyadagi xizmat ko'rsatish sifati har bir insonga xush yoqadi. Ular juda muloyim bo'ladilar. Do'kon, restoran, sartaroshxona, xullas har bir yerda sizga xushmuomalalik bilan munosabat bildirishadi. Sababi yapon servisi birinchi navbatda mijozga bo'lgan hurmatni bildiradi. Moda. Yaponiya modasini odatda yorqin ranglar, ko'zga tashlanuvchi buyumlar va shu kabi narsalar bilan tasavvur qilishadi. Bu haqiqatdan ham mavjud bo'lgan tushuncha. Ko'k rangli sochlar va devonavor liboslarni haqiqatdan ham yaponlarning egrida ko'rish mumkin. Ammo bu uslub submadaniyat vakillarigagina tegishli xolos. Uni yaponcha ko'cha modasi deb ataydilar. Aksariyat yaponlar esa klassik uslubdagi liboslarda yurishni afzal bilishadi. Tibbiy niqob bu yerda allaqachon moda aksessuariga aylanib bo'lgan. Uni qish paytida kasal bo'lmaslik, bahorda allergiya, yozda esa changdan himoyalanish uchun taqib yuradilar. Bundan tashqari, Yaponiya dunyoda o'zining ahmoqona teleshoullari bilan ham mashhur. Ba'zan ularning chegaradan chiqib ketishi ham rost. Barchaga mashhur bo'lgan yapon animelari komikslarning o'ziga xos turidir va yaponlarning o'ylash tarzini aks ettiradi. Ular orqali yapon odamlarini yaxshiroq tushunish mumkin. Sababi butun mamlakat odamlari anime ishqibozi. Ular karaoke'da qo'shiq aytish borasida ham faoldirlar. Karaoke'ning o'zi ham aynan Yaponiyada o'ylab topilgan. Yaponiyada taomlar va jamoat iste'moliga ham katta diqqat qaratishadi. Bu yerda ozroq pul evaziga mazali, to'yimli hamda foydali yegulik xarid qilishingiz mumkin. Yaponlarning aksariyat taomlari foydali bo'lib, kam kaloriyali ekanligi bilan ajralib turadi. Asosiy masalliqlar sifatida dengiz mahsulotlari, guruch hamda soyadan foydalanishadi. Sake qanchalar mashhur bo'lmasin, yaponlarning sevimli ichimligi u emas, pivo sanaladi. Yaponlar odamlarni uylariga deyarli taklif qilishmaydi. Do'stlar davrasida suhbat qurish yoki ish masalalari doim restoran va kafelarda hal qilinadi. Yaponiyada choy chaqa qoldirish odati mavjud emas. Ularni sizdan olmaydilar ham. Ammo aksariyat binolarda chekuvchi insonlar uchun alohida hududlar belgilanmagan. Faqatgina Yaponiyada antiqa ta'mlar uyg'unligini uchratish mumkin. Misol uchun, krevetka, pomidor, hattoki piton ta'mli muzqaymoq, wasabi ta'mini beradigan KitKat, bodringli Pepsi shular jumlasidandir. Odamlar. Yaponiya umr davomiyligi bo'yicha dunyodagi eng katta ko'rsatkichga ega. U 83.7 yoshni tashkil qiladi. Yaponlar hamma narsada tartib va qoidani yaxshi ko'rishadi. Chiqindi kerakli joyga tashlanmasa yoki mashina noto'g'ri qo'yilgan bo'lsa, qo'shnilar darhol politsiyani chaqirishlari ham mumkin. Yaponiya xavfsizlik darajasi bo'yicha ham dunyodagi kuchli mamlakatlar 5ligiga kiritilgan. Bu yerda ko'cha jinoyatlari deyarli bo'lmaydi. Yevropa qoidalariga ko'ra, mahalliy yigitlar qizlarga nisbatan iltifotsizdek ko'rinadilar. Ular ayol kishiga eshik ochib berishmaydi, yordamga qo'l uzatishmaydi yoki transportda joy bo'shatib berishmaydi.
xushomadga ham quvli emaslar. Agar qiz bola bilan yaxshi tanish bo'lmasa, unga deyarli gapirmaydilar ham. Bu yapon madaniyati bilan bog'liq odat. Bu o'lkaning odamlari doim kamtar bo'lib qolishadi va o'z his-tuyg'ularini boshqalarga ko'rsatishmaydi. Buni ularga bolalikdan o'rgatib kelishgan. Eng muhim qoidalardan yana biri esa boshqalarga xalal bermaslikdir. Odatda ko'p holatlarda yigitlarga nisbatan qizlar o'z tuyg'ularini birinchi bo'lib oshkor qilishadi. Yaponlar doim kulib yuradilar. Bu etiketning zaruriy ko'rinishidir. Ular tabassum orqali qiyinchiliklar va omadsizliklardan ham ustun ekanliklarini bildirishga harakat qiladilar. Zamonaviy Yaponiya qanday ko'rinishda? Bu kontrastlar o'lkasi. U yerda texnologiya innovatsiyalari ham, sharq madaniyati va falsafasi ham bor. Do'stlar, siz ushbu mamlakat haqida qanday ma'lumotlarga egasiz? Javoblaringizni izohlar orqali kutib qolamiz.